Kenaya, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Zora, kenaya, mashinist. Bilama. Qancha turadi? 35 ming. Wow. Bunaqa mashina minish uchun nima qilish kerak? Bunaqa mashina minish uchun yaxshi niyat qilish kerak, keyin zo'r ergitish kerak. Mana yaqinda turmush o'rtog'im Gelibagin podarok qilmoqchilar. A siz ergitmagansiz-ku? Hop, yaxshi niyat qilma, maylimi? Mayli. Qana qolish kerak bunaqa mashina debsizmi? Bunaqa mashina olish uchun ishlash kerak, Instagramni rivojlantirish kerak. Mana yaqinda Magif konkurs qilyapman. 60 mingdan 80 minggacha joylay obunachi. O'shanga qo'shilsangiz Instagramingiz rivojlanib ketadimi? Keyin ko'p pul topasiz. Keyin mana mashina qilmoshini olib haydab yurasiz. Rosa qiyin ekan. Ozor ekanmi, sakin bunaqa mashina haydan. Qoch bo'tali. Tanim qoch. Qoch, qoch, qoch. Nech bo'y o'zi givin. Past Instagram profil bilan raqamlar bor. O'shangiz sizga qo'shsangiz ma'lumot berishadi. Baby, calm down. Calm down. Yo, this your body, it puts in my heart for lockdown.